Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bizani bugungi kunda mana iPhone modellarimizni tanishtirib o'tamiz. Oldingi videolarimizda Samsung, LG, Milan aytib o'tdik. Xolos mana bugun iPhone'lar bilan tanishtirib o'tamiz narxlar bilan. iPhone'larimizni 11 Pro dan Max'dan boshlaymiz. Qachon olib kelasiz? Hop. 11 Pro Max'imizni 256 GB xotira, korobkadagi men zaryad 100 billar bilan, batareykaning foizlari 85-87 gacha. $750 qilib beramiz. Holatlari yaxshi, o'rta holatda bo'ladi. Hop, hozircha bizimizdan bitta dona qoldi. 11 Pro Max 256 GB korobkadagi men amerikanski regionlari. Batareykalari ham o'rtacha 85 dan 87 88 gacha bo'ladi. Shulargacha qilib beramiz, 750 qilib beramiz. Keyingi modelimiz XS Max. XS Max'imiz 256 GB'ligi 480 dan 520 gacha 256 GB xotira bo'ladi. Batareykalari 85 86 dan bu ham 90 gacha bo'ladi. Holatlari yaxshi. Shuna shu narxda qilib beramiz, 480 dan 520 gacha. Batareyka foiziga holatiga qarab narxi tushib, ko'tarilishi mumkin. Keyingi modelimiz iPhone 8 Plus'imiz 256 GB, bundan ham oz bitta dona qoldi. 256 GB'da $320 qilib beramiz. $320 qilib beramiz. 256 GB batareyka foizi 85% bo'ladi. Hop, narxi 320 8 Plus. Endi hozir qisqacha qilib tushuntirib o'tamiz. Ozgina yana keyingi modellarimizni aytib o'tishimizga vaqt yetishiga hisobini olib qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Hop, 7 plusimizni keyingi modelimizni 3 xil svetimiz bor, hozir 3 xil svet bo'ladi. Hop, bizda qora rangi 256 GB, batareykasi 85-87% bo'ladi. Buni ham batareykalari yaxshi. iPhone 7 Plus. Hop, keyingisi oq rangi 7 plusimizni 128 GB xotira, bunisini 256 GB'ligi 290-280 dollar bo'lsa, bunimiz $260, $250-260 bo'ladi 7 plusimiz. 32 GB keyingisi 32 GB tilla rang. Hop, bunimiz $240 bo'ldi. Ozgina farqiga 32, 128, 256 chiqqan bu modelimizda. Uchalasida megabayt hozir bor, bitta-bittadan qolgan. Buni narxi 240 qilib beramiz. 32 GB tilla rang svet. Hop, keyingi modelimiz XR degan modelimiz. Hozir 2 xil sveti bor. iPhone XR 128 GB xotiraligi, oq rangi va koralli svet bor. Bunimizdan narxi 390, 380, 400 bo'ldi holatiga qarab. 350, 360 ham koralli svet bo'ldi. Svetiga arzonroq yuradi bu. Kelishi ham arzon, sotilishi ham arzonroq qilib beramiz. 350, 360 qilib beramiz. Oq rangi, qora ranglari 390, 400 bo'ldi. Hop. Keyingi modellarimiz 256 GB. Hop, keyingi modelimiz iPhone X'imiz 2 xil svet bo'ladi buni. Hop, bittasi qora, bittasi oq. 256 GB bilan 64 GB bo'ladi. 64 GB'imiz 340-350 bo'ldi. 256 GB xotiraligi 380-390 bo'ldi. 370 dan 390 gacha 256 GB'ligi. Hop, XS'imiz hozir bu yerda qolmadi. XS'imizdan narxi 380 dan 400 gacha bo'ldi. 64ligi, 256 taligi 400 dan 430 gacha bo'ldi. Uni ham holatiga qarab. Hop, keyingi modelimiz iPhone 8'imiz bo'ldi. iPhone 8'imiz hozir 4 xil sveti bor, o'zi 4 xil svet chiqqan. Hop, tilla rang, qizil, qora, oq, stanloy. Bularni 256 GB va 64 GB'lik bo'ladi. 64 taligi 230, 220, 240 gacha bo'ldi. 256 taligimiz 270 bo'ldi. 270, 250 dan 270 gacha. Buni ham holatiga, batareykasiga qaraladi. Batareykalarning foizlari ham 85 dan 90 gacha, 96, 97liklari ham bor. Ularni ham narxi o'sha batareykasiga qarab arzonroq, qimmatroq bo'ladi, kelishtirib qilib beramiz. Keyingi modelimiz iPhone 7 bo'ldi. iPhone 7 larimiz ham hozir 3 xil sveti bor. Bitta svetimiz yo'q ekan, oq rangi, qizil, qora, oq, gold rangi bor. Oq rangi yo'q ekan. Buni ham 128, 32, 256 bo'ladi.
Hozir bizda 128 ligi bor. 128 liklarimizdan narxi 180, 170, 190 gacha bo'ldi. Buni ham batareykasi holatiga qarab bo'ldi. Xo'p, keyingi modellarimizni endi hozirgi paytda ancha eskirib qolgan modellarimizni iPhone 6. iPhone 6imizda 16 32 ligi bor. 110, 115 dollar 32 tali, 90, 80, 100 gacha 16 talilar bor. Holatiga qarab yaxshi batareykalari ham 100% yangi qo'yilgan bo'ladi. Shularga qarab narxini kelishtirib qilib beramiz. Arzonrog'i ham bor, o'rtachasi ham, balandrog'i ham. Balandrog'i batareykasi baland bo'ladi, yangi bo'ladi. Holat ideal bo'ladi. Hop, bugungi modelimizni shu modellarni aytib o'tdik, tanishtirib. Baholasi kerakli zakazlar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, telefon orqali telefon qilishingiz mumkin. Kerakli narsalar bo'lsa, kommentariy yozib qoldirsangiz, ukamizni xabar olib turadi. Kommentariyni o'qib javob berish harakat qiladi. Qolgan ma'lumotlarni baholasi telefon orqali tushuntirib, mana qilib o'tamiz, e'lon qilamiz. Modellarni so'rasangiz, narxlarni, dastavkalarni telefon orqali kelishib gaplashamiz. Xayr, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.